Ya salomun aleyküm, ben seni hormonizim. Ya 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 ya. Diyan, kendine özü, çerçeve yazma. Ya kakrızdan, ano, iki kere iki tört neçeligini video dersi ispatlayayım ben deyken matematik yuran ismini miydi? Hikmetullah. Haa, ano şu Hikmetullah videosunu gördünüz mü bu online dersi? Gördüm, gördüm. Ey, allaptı şu. Neyi? İki kere iki törtü damlasıyla ispatla bilemem deyip durum, başka ders örtü vergeniz ki. Siz küçülü matematiksin. Hayır. Zor matematiksin. Misal şey mi? Hafı misal, lübe misal diyor orası. Aş iki kere iki törtte neçeligini menge ispatla biraz mı doskada? O mama yemez ki, yürüyün ispatla bir şey inanmaz ki. Bu oldu ki abi, bir kore rakana. Kötü günde, bu oldu. Kurasman kerek tomosha. Bo'ldi, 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 bo'l, ko'rish kerak, biz ko'ramiz. Assalomu alaykum aziz tinglovchilari. Mana bugun Ali Education o'quv markazida bizni raqamlar, sonlar, nafro sonlar, butun sonlar, sonlarning sinflarga ajralishi, qanday sinflarga qaysi sonlar kirishlari, butun son, ratsional son, irratsional sonlar haqida tushunchalarni bilib olamiz. Endi boshlab birinchisi raqamlar. Bizda raqamlar ikkiga bo'linadi asosan. Rim raqamlari belgilanishi 1, 2, 3, 4 va hokazo ketadi. Ikkinchisi arab raqamlari 0, 1, 2, 3, 9 gacha. Arab raqamlari 10 ta raqamdan iborat bo'lib, biz ishlatadiganlari 10 lik sanoq sistemasi deb ataladi. Bizlar matematikada faqat 10 lik sanoq sistemasi bo'yicha ishlaymiz hozircha. Endi mana shu arab raqamlari yordamida bizga kerak bo'lgan sonlar tashkil topadi. Sonlarni sinflarga ajraladi. Natural sonlar belgilanishi katta n harfi. İkincisi, bütün sonlar bilgilenişi katta z harfli bilgilenadi. Üçüncisi, rasyonel sonlar bilgilenişi katta q harfli bilgilenadi. Törtüncisi, irrasyonel sonlar katta i harfli bilgilenadi. Beşincisi, hakiki sonlar katta r harfli bilgilenadi. Keyin kompleks sonlar katta s ve bildi bir bohçası bu. Şimdi bizler birinci natural sonlarını o'rganamiz. Natural sonlar ya qaysi sonlar kiradi? Oldin son bilan raqam tushunchasini kiritib olaylik biz. Demak, qarangizlar. 0 dan 9 gacha bo'lganlari biz raqam dedik. Bular 10 lik sanoq sistemasi bo'yicha ishlanadi. Demak, mana shu 0 dan 9 gacha bo'lgan raqamlar yordamida biz xohlagan sonni hosil qilishimiz mumkin. U xoh natural son bo'lsin, xoh butun son bo'lsin, xoh ratsional son, xoh haqiqiy sonlar bo'lsin. Demak, barcha sonlarni mana shu 10 ta raqam yordamida tashkil topadi. Endi qarangizlar. Mana shu 1, 2, 3, 9 gacha bo'lganlari qiymatli raqam deb ataladi. 0 esa qiymatsiz raqam deb ataladi. Chunki 0 ning qiymati yo'q. Endi natural sonlar. Natural sonlar sanoqda ishlatiladigan barcha sonlarni natural sonlar deb ataymiz. Demak, tabiatdagi predmetlarni, jismlarni sanash uchun natural sonlardan foydalaniladi. Demak, biz tabiatda ishlatamiz 1, 2, 3, 10, 100, 1000, million va hokazo. Demak, u yoqda natural sonlarning oxiri yo'q. Demak, natural sonlar cheksizlikgacha davom etadi. Bemalol biz olishimiz mumkinki, natural sonlar eng kattasi yo'q deb qabul qila olamiz. Endi qarangizlar. 1 dan 9 gacha bo'lgan natural sonlarni ham raqam deb atashimiz mumkin, ham son deb atashimiz mumkin. Lekin 10 dan boshlab u yoqqa 10, 11, 12, 100, 1000, million ularni biz raqam deya olmaymiz. Lekin 1 dan 9 gacha bo'lgan ham raqam ham son sifatida ishlata olamiz. Demak, natural sonlar qaysilar ekan? 1 dan boshlab bu yo'q cheksiz ketadigan sonlar. Demak, bular orasida 1, 2 orasida 1.5, 2.5, 3.5 degan sonlar bor, tushunchasi bor sonlar tushunchasi. Ular natural songa kirmaydi. Chunki tabiatda biz sanayotganda jonli predmetlarga nisbatan sanashatamiz. Chunki jonli narsalarga nisbatan yarimta tushunchasini kirita olmaymiz biz. Endi bizlarga kerak bo'ladi keyingi sinfimiz butun sonlar. Bizlarda natural sonlar berilgan bo'lsa, ixtiyoriy natural songa qarama-qarshi son mavjud. Masalan, 1 ga qarama-qarshi son -1, 2 ga qarama-qarshi son -2, 3 ga qarama-qarshi son -3. Demak, ixtiyoriy son berilgan bo'lsa, 100 ga qarama-qarshi son -100 beriladi. Butun sonlarga qanday sonlar kirar ekan? Barcha natural sonlar, xuddi shularga qarama-qarshi sonlar va 0 kiradi. Demak, butun sonlarimiz minus cheksizlikdan boshlab plus cheksizlikgacha davom etadi. Demak, qarangiz. Natural sonlarga 1 bilan 2 orasidagi 1.5lar kirdimi? 2
2 yarımlar kirdi mi? Yok, ular kirmadı demek. Minus 1 yarım, minus 2 yarım, minus 3 yarım düşünceler ham bütün sonlar tarkibiga kirmaydi. Mana bu yerda minus 2 bütün 10'dan 4, minus 6 bütün 10'dan 8 sonları bütün sonlarga kirmaydi. Ular aksincha boshqa sinf tarkibiga kirib ketadi. Demek bütün sonlarga minus 100, minus 10, minus 3, minus 2, minus 1, 0, 1, 2, 3 yog'i cheksizlikgacha yana davom etadi. Shu sonlarni biz butun sonlar deb qarashimiz mumkin. Endi keyingi o'tadigan sinfimiz ratsional sonlar sinfi. Demak, bizlarning keyingi sinfimiz ratsional sonlar sinfi edi. Qarangizlar, ratsional sonlarga qanday sonlar kiradi? Biz aytib o'tdikki, butun son, natural son tushunchasini kiritib o'tdik. Endi ratsional sonlarga shunday sonlar kiradiki, ular n taqsim n ko'rinishida bo'lib, n suratga olinadigan sonlar faqat butun sonlar bo'lishi kerak. Va maxrajga olinadigan sonlar faqat natural sonlar bo'lishi kerak. Demak, men bemalol qabul qilamanki, m taqsim n ko'rinishiga suratga minus 3 taqsim natural son 7, minus 10 taqsim natural son 100, minus 3 taqsim 7, minus 10 taqsim 100. Demak, bular ratsional sonlar sinfiga kirar ekan. Ratsional sonlarga faqat manfiy sonlar emas, balki xuddi shu sonlarning musbatlari ham kiradi. Endi qarangiz. Boya bizlar aytib o'tdikki, minus 3, minus 2, minus 1, 1, 2, 3 hammasi butun songa kirib ketdi. Endi ratsional sonlar sinfi butun sonlarni ham o'z ichiga qo'shib oladi. Demak, ratsional sonlarga kirar ekan, ular orasidagi, masalan, bu yerdagi sonlar bor. Minus 1, minus 2, minus 1, 0, 1. Mana bu yerda minus 0.5, 0.5 orasidagi mayda kasr sonlar ham berilgan. Ular ham ratsional sonlarga kiradi. Minus 1, 0, 1 ularning o'zlari ham qo'shilib ratsional sonlarga kirib ketadi. Endi bizlar o'tadigan keyingi sinfimiz irratsional sonlar sinfi. Irratsional son o'zi nima? Qarangiz. Bizlar ildiz haqida tushunchani olganmiz. Ildiz ostida 4 dan 2 chiqadi. Ildiz ostida 9 dan 3 chiqadi, 16 dan 4 chiqadi. Lekin ildiz ostida 2 dan ne chiqadi? U degan qaysi sonning kvadrati 2 ga teng? Qaysi sonning kvadrati 3 ga teng? Bizlarda bunday sonlar berilib o'tilmagan. Demak, ildiz ostida 2, ildiz ostida 3, ildiz ostida 7, ya'ni ildiz chiqmaydigan sonlar sifatida irratsional sonlar olamiz. Bu birinchi tarifi. Ikkinchi tarif sifatida kiritamiz. Haqiqiy algebraik ma'nosi cheksiz ketuvchi nodavriy o'nlik kasrga irratsional son deb ataladi. Masalan, ildiz ostida 2 ning taxminiy qiymati 1.41 15 va hokazo ketadi. Bu son cheksiz davom etadi. Lekin aynan bir davriylikka qonuniyatga bo'ysunmaydi. Shuning uchun cheksiz ketuvchi nodavriy o'nlik kasrga irratsional son deyiladi. Demak, irratsional son bilan natural son berildi. Irratsional son bilan butun son berildi. Ularning ayirmasi, yig'indisi ham o'z navbatida irratsional son bo'lib ketadi. Yana to'g'ri bo'ldi. Demak, bizlarning keyingi sonlar sinfimiz haqiqiy sonlardan kompleks sonlar qoldi. Qarangizlar, haqiqiy sonlarga qanday sonlar kiradi? Demak, biz aytib o'tdikki, natural son tushunchasini kiritdik, butun son tushunchasini kiritdik, ratsional son tushunchasini kiritdik, irratsional son tushunchasini ham kiritdik. Endi irratsional sonlar va ratsional sonlar bir-biriga umuman aloqasi yo'q. Masalan, mana bu yerda minusdan ildiz ostiga 2 joylashgan, bu yerda ildiz ostiga 2 joylashgan, uni yonida 1.5 joylashgan va hokazo. Shu sonlar bir-biriga umuman aloqador emas. Lekin irratsional sonlar bilan ratsional sonlarni umumiylikda birga qo'shib oladigan bo'lsak, qanday sonlar kelib chiqadi? Haqiqiy sonlar kelib chiqar ekan. Demak, kelib chiqadi. Haqiqiy sonlarga natural sonlar ham kiradi, butun sonlar ham kiradi, ratsional sonlar ham kiradi, irratsional sonlar ham umumiylikda olingani bittagina haqiqiy son deb atashimiz mumkin ekan. Keyingi sinfimiz demak, kompleks sonlar. Biz hozir haqiqiy sonlarni Descartes sonlar o'rniga joylashtirdik. Demak, koordinata boshidan, ya'ni 0 nuqtadan Descartes sonlar o'qiga perpendikular ravishda ikkinchi o'qni kiritadigan bo'lsak, ularga ham yana bitta haqiqiy sonlarni joylashtirib chiqamiz. Natijada bitta tekislik hosil bo'ladi. Mana shu tekislikni biz kompleks sonlar tekisligi deb ataymiz. Endi aziz tinglovchilar, keyingi darslarimizda biz kompleks son haqida tushunchani beramiz. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Demak, men Alifikation o'quv markazi matematik o'qituvchisi Pirimqulov Diyor bo'laman. Keyingi darslarimizni YouTube kanallarimizda kuzatib boring va bizning YouTube kanalimizga a'zo bo'ling. Ko'rishguncha xayr.